Onajonim, Hov, burnim Go'zala. Bekilib qovuryapti-da judayam. Dorim ham tugab qolibdi. Shundoq olib kelay chiqib. Ay, yo'q, Go'zala. Dori bo'ldi, endi boshqa tomizmaysan, Go'zal. Nechta idishini bo'shatib tashlading, to'xtamasanga. Man senga u anunda ham bir aytdim, quloq solmading. Qara, shu bugundan o'zim qildiraman senga. Mana bu levamikol mana, bilasan, uyda bor, bolam. Burningga kechqurun yotishdan oldin mana bu degan bilan qilib ikkala burningga surasan, tepasigacha surgin. Qilib burningni tortasan, sal tomog'ingdan ichkariga o'tadi yoki bo'lmasa jimjilog'ing bilan survargin ikkalasiga. Shuni tortasan, bo'ldi, tomog'ingga tushadi, sal achchiqroq, hech narsa qilmaydi. Bir oy shuni qilgin, bolam. Burun yallig'lanishi bormi, ichida yara bo'lib qoladi, qoniydi, infeksiya kasallarini oldini oladi, shunday tuzatadi shu, bolam. Qara, shu bugundan qilasan shuni, bir oy qilasan.